Tak, mana. O'zbekcha qilib leysa sabrat qildik mana bismillah deb boshlaymiz xudo xolasa hozir kirishana jilizana topishda avaz mana leysa sabrat qildi avaz leysa sabrat qilganingiz zo'r bo'ldi lekin bu ha dur kamerasi yo'qoli YouTube ay YouTube ahli Assalomu alaykum aziz do'stlar deginda nima sabr Assalomu alaykum Klass bosinglar deb Klass bosinglar Mana kelgan bosinglar klass Mana pora kelgan Ikki top keldim hozirmi Avaz Ha Kirishan boshlaymizmi Nasib Nasib bo'lsa Bo'ldi mana Sardor TV bu yog'i Mana Mirolim uzmi Mirolim TV mi Ne like lan bosinglar Mana Sardor degan yosh blogger bu bacha ham. Nasib bo'lsa boshlaymiz ha Sardor hozir. Bismillah deb boshlaymiz mana lisan sabrat qilib qo'ydik. Qani olg'a. Mana kirishani boshladik. Usta ovoz faqat qotiribdi. Qotiribdi. Eng katta yaxshi usta. Usta Sardor yordamchi bunga. Ha Sardor? Jilidan yetib berib, mana zakon chiqibdi, ha? Ustamlar olim ham olib berib, narsa qilib turibdi. Avaz, zakonni beryaptimi? Malades. Hozir endi boshladik bir tarafini. Tisala qilib, to'g'risa. Marolim. Boshini mixlab, ikki keltirishga udobni bo'ladi-da, ha? Boshladik xudo xolasi nasib bo'lsa. Shtob olib ketishga udobni. Nasib bo'lsa. Mana jiletlarimiz ikki xil razmerga. Keyin oqi bu karniz nimalar bo'ladi-da, frontonlar. Oqi. Nasib. Mayli. Bir tarafi bitti mana nasib bo'lsa xudo xolasa. Hozir endi narki tarafini boshlaymiz, ha? Sardor, narki tarafini boshlaymizmi? Narki tarafini boshlasak bo'ladi. Avaz? Ha. Nariyoz boshlaymiz endi nasib bo'lsa. Ha. Tayyor mana leysalarni olib o'tamiz hozir. 6 yarim tadan qo'yildi-da. Jilizlarni hali yarim tadan isib qo'yilgan tayyor. Mana bir taraf. Çötki, işte çötki. Avaz. Avaz usta da katta boşluk bekka. Asıl işten avaz kılıptı da. Avaz büyüdü abi. Avaz da kalbi ver. Bana keçe steş gibi gel. Ey şunu kol çıkayım şunu kol abi. Avaz qanisan? Avaz, shurib kerakmi? Zilyonni shuribda. Ha, shurib ham kerak ekan. Ha, chotki chalib nasib qilsa. Вот yigitlar bu tarafini ham bitirishdi. Marolim qanday bo'ldi? Mana bu tarafni ham bitdik, spesial. Avaz tushgan bo'ldi. Chekkasi qoptidan yarim talicha. Yarim talicha qoldi. Chekkasi. Chetki bo'libdi. Mana tepa vertolyotam shu yerda. Endi nasib bo'lsa frontoni. Karnizlar qoldi, xudo xolasa.
Avaz bo'ldi, tush cho'chamiz. Bo'ldi, tushaman. Tepalar kanyoklar ham bo'ldimi, avaz konkretni bo'ldimi? Ha, zakon. Bu yo'l bu uy bilan hola stik ham qilish kerak. Ha, Mirolim. Stiklarni qilib qilish kerak nasib bo'lsa. Asosda bo'xrom o'tib chiqamiz. Spital ajoyib chiqdi. Mana bu yerga Sardor degan yigit asosiy ishlarni Sardor degan yigit qilyapti. Ha Sardor? Ha. Sardor uz. Like bosinglar. Like bos qo'yinglar. Bu yigit Navoiydan. Navoiylik usta. Ha Sardor? Ha. Mana shu usta asosiy katta ishlarni mana shu usta qildi. Zaviymi? Kirishi zo'r chiqdi, ha, Sardor? Zakoni chiqdi. Nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa, ishni bo'lay, mana bo'lib qoldi ham. O'zgina qoldi, ha? O'zgina qoldi. Hozir karnizani qilamizmi? Ha, shunday. Nasib bo'lsa. Karnizani ko'rsatib qo'ying. Mana-mana berlarni qilamiz, ha? Mana. Xudo xolasa. Mirolim, bir cho'chib olib ishlaymizmi yana? Shunday, ha. Karnizlarni boshlaylik. Nasib bo'lsa. Like nom bosinglar. Mana. O'z muxlislarimiz mana ko'rishyapti da, bu har kuni nima ishlar qilyaptimiz. Har kuni video chiqarib boramiz-ku. Muxlislarimizga qiziqda, nima ishlar bo'lyapti. Keyin faol patrullar, ha, ishkarlar. Ishkatorka, Pergarodka. Dog'lasa. Bo'pti, davom etamiz. Mana kelas, kelas bu yo'g'i. Kelas. Tak, Sardor qanday bo'lyapti mana? Nasib bo'lsa mana oq. Jelizni ham boshlabsizlar xotirishda. Ha, avaz. YouTube-ing ham zabal qildi. Ye, avaz, mana qara bu yoqqa. Kelas deb qo'yna borat. Mana. Fronton. Jelizli ishlarni boshlashdi avaz. Usta avaz. Qanday bo'libdi? Вот красотада. Sardor boy. Qanday bo'ldi? Zakoni bo'ldi. Kelas bosinglar, deysizlar. Mana har kim chiqib qo'yaveramiz, videolarimiz, kengashlarimizni. Ko'raveringlar. Nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. Mana bu yarimi tugatdik. O'zi ozgina qoldi ekan. Ozgina qoldi. Nasib. Tak, mana pak qo'ylarni ham qotirdik. Hammasi chetga bo'ldi. Ertaga nasib bo'lsa karnizlar. To'g'risi frontonni mana yarimi bo'ldi. Usta Sardor ishlari deb qo'ysam ham bo'ladi-ku, ha, buni. Usta Sardor boshchiligiga bo'ldi-da bu hammasi. Klass bosib qo'yinglar. Bo'yapti.